Kecha kunduz yonma-yon turding. Charchasang ham bildirmading, yugurding, yilding. Kimdir rahmat dedi, kimdir og'ritdi diling. Sen aziz va muqaddassan, muqaddas ayol. Uyda qolib yaqinlaring duo qilgan sen, har sohada o'z ishini raso qilgan sen, farzand uchun shirin jonin fido qilgan sen. Sen aziz va muqaddassan, muqaddas ayol. Sen aziz va muqaddassan, muqaddas ayol. Sen aziz va muqaddassan, muqaddas ayol.